texnologiya bizning hayotimizni va atrofimizdagi dunyoni qanday shakllantirishini hech o'ylab ko'rganmisiz bugun biz sun'iy intellekt va mashinani o'rganishning mohiyatiga ishong'iymiz ushbu ajoyib texnologiyalar butun dunyo bo'ylab sanoatda inqilob qilmoqda jarayonlarni avtomatlashtirish orqali ular operatsiyalarni har qachongidan ham optimallashtiradi ular tajribani shaxsiylashtiradi o'zaro yanada qiziqarli va tash intuitiv qiladi va bashoratli tahlillar orqali qaror qabul qilish samaradorligini oshirish orqali kelajakka nazar tashlashga imkon beradi sun'iy intellekt va mashinani o'rganish haqiqatdan ham o'yinni o'zgartiradi bu bizning hayotimiz va sanoatimizni qayta belgilaydi vavalyutalardan tashqariga chiqib blokcheyn texnologiyasi dunyosiga chuqurroq kirib boraylik ushbu daho innovatsiya xavfsiz va shaffof markazlashtirilmagan kitoblarni taqdim etadi va raqamli asrda ishonchning asosiga aylanadi uning salohiyati raqamli valyutalardan ancha uzoqqa cho'zilib moliya kabi sohalarga kirib boradi bu yerda u kuzatuv darajasini qo'shish orqali tranzaksiyalar va ta'minot zanjirlarini boshqarishni soddalashtirishi mumkin hatto ovoz berish tizimlari ham uning shaffofligidan foyda olishlari mumkin blokchan texnologiyasi bu buvalyutalardan tashqarida dunyoni inqilob qilishning xavfsiz va shaffof usuli sech qachon internet tezligi yuqori va kechikish darajasi o'ta past bo'lgan dunyoni tasavvur qilganmisiz unda 5 g texnologiyasi davriga xush kelibsiz ushbu 5 avlod simsiz mo'jizasi nafaqat yuqori tezlik va past kechikishni balki ulanishning yangi etapini ham va'da qiladi bu ko'rinmas kuch bo'lib narsalar internetidan tortib o'zini o'zi boshqaradigan transport vositalariga va kengaytirilgan haqiqatga qadar turli sohalardagi yutuqlarni rag'batlantiradi tasavvur qiling qilinga o'zi yurar mashinalar bir zumda aloqa o'rnatadilar yoki kengaytirilgan haqiqat tajribasi har qachongidan ham hayajonli umuman olganda g texnologiyasi tizimli bog'langan va dunyo tezligini kalitidir kundalik qurilmalar bir biriga bog'langan va aqlli bo'lgan dunyoni tasavvur qiling tasavvur qiling a kofe mashinangiz termo va hatto avtomobilingiz bir biri bilan gaplashib ma'lumot to'playdi va qaror qabul qiladi bu ilmiy fantastik film emas bu hozir sodir bo'lmoqda sizni ehtiyojlaringizni bashorat qiladigan aqlli uylardan tortib sizni farovonligingizni kuzatib turadigan tibbiy asboblargacha hosil o'sishini optimallashtiradigan qishloq xo'jaligi tizimlari va jarayonlarni avtomatlashtiradigan zavodlargacha narsalar interneti bizning kundalik qurilmalarimiz aqlli va hayotimizni osonlashtiradi hisoblash sohasida kvant hisoblash paydo bo'lishi bilan yangi davr boshlanadi ushbu ilg'or texnologiyalar kvant mexnikasining hayratlanarli tamoyillaridan foydalanadi va klass kompyuterlarni changda qoldiradigan tezlikda murakkab hisob kitoblarni amalga oshiradi tasavvur qiling eng xavfsiz kodlarni dekodlash yangi dori darmonlarni kashf qilish yoki murakkab tizimlarni ko'z ochib yumguncha optimallashtirish bu nafaqat orzular balki kvant hisoblash va'dasi kvant hisoblash bu murakkab muammolarni misli ko'rilmagan tezlikda hal qilish uchun yangi etap bu murakkab muammolarni misli ko'rilmagan tezlikda hal qilish uchun yangi etap sog'liqni saqlash va qishloq xo'jaligida sog'liqni saqlash va qishloq xo'jaligida biotexnologiya va krisp tufayli inqilob yuz bermoqda ushbu kashfiyot yutuqlar hech qachon bo'lmaganidek aniq genetik modifikatsiyalarni amalga oshirishga imkon beradi genlarni tahrirlash mo'jizasi bo'lgan krisp kasallik ekinlarni yetishtirish va biofarmatsevtika ishlab chiqarishga bo'lgan yondashuvingizni qayta ko'rib chiqadi endi bu nafaqat kasalliklarni davolash balki ularning oldini olish haqida va qishloq xo'jaligi haqida gap ketganda bizga yanada barqaror va to'yimli ekinlarni yetishtirishga yordam beradi biotexnologiyavar kris sog'lom va barqaror rivojlanayotgan dunyoga yo'l ochadi haqiqiy vaqtda ma'lumotlarni qayta ishlash davrida ilg'or hisoblash hiyla qiladi hisoblash va ma'lumotlarni saqlashni manbaga yaqinlashtirish orqali ular avtonom transport vositalarida narsalar interneti qurilmalarida va kengaytirilgan haqiqatda real vaqt ilovalaridan foydalanishga imkon berish orqali kechikishni kamaytiradi ilg'or hisoblash ma'lumotlarni qayta ishlash va saqlashga innovatsion yondashuv raqamli kontent va immersiv tajribalar sohasida arkanzas va virtual haqiqat markaziy o'rinni egallaydi ushbu texnologiyalar o'yin ta'lim va o'quv mlyatsiyalarida yangi zamin yaratib haqiqatni raqamli elementlar bilan mohironi birlashtiradi yoki almashtiradi hr va vr immersiv raqamli tajribalarning kelajagidir xavfsiz kirishni boshqarish va shaxsni tekshirishni ta'minlash uchun biometrik autentifikatsiya yetakchi o'rinni egallaydi yuzni aniqlash barmoq izlarini skanerlash va ko'z qorachig'i orqali tanish kabi texnologiyalar tobora ko'proq foydalanilmoqda bu xavfsizlik va qulayliklarning mukammal kombinatsiyasini ta'minlaydi biometrik autentifikatsiya shaxsni xavfsiz va qulay tekshirishning kalitidir barqaror va gulerozsiz kelajakka intilishda toza energiya texnologiyalari o'zgarishlar kiritmoqda quyosh panellari shamol turbinalari va energiya saqlash tizimlari kabi qayta tiklanadigan energiya bizni shu maqsadga olib boradi toza energiya texnologiyalari barqaror va glerozsiz kelajakka umid nuridir